قسم paragraf masini o'zi aytganda iloji boricha klientlaringiz bilan bo'lgan yoki men klientlarim bilan bo'lgan yoki umuman misol qilib aytib o'tganlarim bilan o'zingiz tajribaviy primerlaringizni keltirib o'tganingiz ular uchun ham informatsiyani yaxshi saqlab qolish uchun eslab qolish uchun ham natijali seminar bo'lishi uchun asos bo'ladi. Hamma narsaga masalan bilan o'tsa-da, masalan mana bunaqa bo'lgandi. Ko'pincha odam men o'zimda ham shunaqa bo'lganda misol eslab qolaman. Mavzudan ko'ra misol ishlab qolish osonroqda. Misol eslagan paytingiz qaysi qonuniyatga to'g'ri kelardi? Keyin qonuniyatni eslaysiz-da, misoldan keyin. Bucha yomon narsa emas. Yo meni klientimni yoki tinlozan klientini misol qilib aytishingiz-da. O'zingiz endi bunaqa klient bo'lib o'tmagandir, balki sizni aksiz bunaqa bo'lmagandir. Lekin misol uchun hammani aytishingiz mumkin. YouTube'dagi trenerlarni misolini aytishingiz mumkin. Farqi yo'q. Muhimi o'shani siz anglab olgansiz, o'sha misolni. Siz tushunib olgansiz, bera olasiz. Guruhga tez-tez savollar berib, ularni uyg'otib turish kerak. Tez-tez. O'sha seminar vaqtida berish boshlanadi. Bu savol-javob. Har doim nima deydi? Kontakt bo'lish kerak auditoriyadagilar bilan. Iloji bo'lsa ismlari bilan murojaat qilsangiz, tez o'rganadi. O'ta anaqa shovqinli bo'lib ketsa, fikrlarni qabul qilmay boshlasa, bu degani ularni aybi degani emas. Shunchaki hozir siz shunaqa sistemani edasizda, guruhdan ushlanmay turibsiz. Kimdir aybdor emas. Aksiz o'zgartirsangiz, boshqacha bo'lib ketaveradi vaziyat. Siz o'zingizdagi holatni bir perelik bo'yicha qarab ko'ring. Nima sizni qo'zg'atdi? Nima sizni uyg'otdi? Nima sizni programmangizni ko'tardi? Yo'qlar aks ettiryapti guruhda. Nima sizni ichingizdagi shumingizni uyg'otdi? Guruhda aks ettiryapti. Perelik qilasizda o'zingizga qarab ko'rasiz. Seminaringiz bir kunlik emas, 3-4 kunlik, 5 kunlik bo'ladigan bo'lsa, obязательно harakat qiling. Seminarga kelgan birinchi kunida siz bularni hammasini maqsadini so'rab oling. Ya'ni nima maqsadda kelishdi, nima olmoqchiman shu seminardan? Nimani xohlashyapti? Agar gaplarni eshitib ko'rasizda, sizga to'g'ri kelsa, uni maqsadi, fikrlar to'g'ri kelsa, xo'p, to'g'ri kelmasa, davayte men buni bunday qilib yozib qo'yamiz, ha? Obязательно yozib qo'ying. Maqsadingiz yozing, xo'p, shunday qilganimiz yaxshida. Yo'q, qilasiz emas. Shunday qilganimiz yaxshida. Davayt yozaylik hammamiz. Nima uchun kelganligimizni yozib qo'yaylik. Daftar taklif ma'nosida. Ya'ni men bildim, sen bilmaysan emas-da. Davayt shunday qilaylik. Bir xil ko'rgan holatda-da. Bir xil ko'rsangiz, ular aytganingiz qilamiz. Bir xil ko'rilmasa, qamasdan oyoq chalkashtirib o'tirish mumkin-da. Balan ko'rvardim, sizni tushirish kerak-ku. Balans qilish kerak. Shunaqa. Oxirgi kunida ham seminaringiz 5 kunlik bo'ladigan bo'lsa, 3 kunlik bo'ladigan bo'lsa, oxirgi kunida ham nimani olib ketayotganligi haqida xulosa yechasiz. Xulosa qilasiz. Hammadan so'rab chiqishga harakat qiling, nimani olyapsiz? Bugun siz nimani olib ketyapsiz? Mana shu 5 kunlik seminarimizdan nimalarni olib ketyapsiz? So'rab ko'ring. Bir uyg'onadi o'sha odam. Balki nimani olib ketayotganligini olsa ham anglamay o'ylab ketayotgandir. Olganini ham tushunmay ketayotgandir. Lekin siz savol bergan paytingiz u boshqatdan o'ylab ko'radi. Nimani olgandim? Nimani anglagandim? Hozir hozirda uzoq o'ylab qoldim. Nimani gapiraman hozir dedilar-ku. Keyin anglash, u bu deyilgandan keyin voy ko'p narsani anglaganman. Dedilar-da yana eslarga tushib ketdi. Xuddi shunaqa. Esiga tushirib olsangiz, rostdan ham anglab ko'p narsani olganligini o'ylaydi. Agar iloji bo'lsa, seminaringiz ko'p kunlik bo'lsa, qisqa tanishuv bo'lganligi yaxshi. Soat vaqtli emas, qisqa tanishuv. Hammaning ismi va nima maqsadga kelganligi haqida tanishuv. Chunki uzoq muddatli
seminar bo'lgandan keyin ism bilan murojaat qilamiz sizlarga. E'tiborli bo'lmasa, e'tibordan chetda qolgan inson, auditoriyadagi inson ma'lumotingizni qabul qilish qiyin bo'ladi. Uni ismi bilan eslab aytib turishingiz unga nisbatan e'tiboringiz borligini bildiradi. Yaxshi qabul qiladi, informatsiyalar zo'r kiradi unga. Hammasi mehr olish uchun kelgan-ku seminardagilar. Sizni bitta qarashingiz ularga mehr beradi. Shunaqa yozishadi, ba'zida menga savollar yozishadi. Hammasiga o'zbek qilmayman, lekin nimadir javob berib qo'yishga harakat qilaman yoki qo'rqmang, qisqa javob bersam. Siz kuchlisiz, uddalay olasiz, bundan chiqib ketasiz. Qisqa-qisqa bitta-bitta javob yozib qo'ysam, oxir aytadigan bo'lishdi. Bilaman, vaqtingiz yo'q, lekin bittagina javob bersangiz ham men ancha xursand bo'laman deysa, oxiri bunday achon qiladigan smaylik bor-da, o'sha smaylikni borib qo'yadigan bo'ldim-da. Ya'ni men sen bilanman. Ha, klientlarga. Men sen bilanman. Bemalol anaqa bo'l. Hayot yo'lingda davom etaver. Men sen bilanman dedingizmi? Xursand bo'lib ketardi. O'shanday. Bo'ldi. Kirib ketadi. Ta yaxshi ko'raman shu smaylikchalarni harakat qilaman yuborish. Shunaqa. Siz bitta gapingiz ularga kerakli bo'lishi mumkin. Bitta gapingizda ular katta natija olishi mumkin. Men o'zimda shunaqa bo'lganda, qaysidir vaziyatda qolgan paytimda ustozimdan so'raganman-da, katta mavzuni bitta savol bilan so'rayapman-da, ko'ryapman ularni vaqtlari yo'q. So'rayapman. To'rtta narsa aytdilar-da. To'rtta narsa bilan men ma'munchalik problemani rishat qilib yechib olganman-da. Ularni to'rttagina gaplari men uchun shunaqangi kuch dalda bergan, mazza qilganman. Zo'r natija ham bergan. Xuddi shunday bo'ladi. Ba'zan bittagina qo'rqmang degan gapingiz ular uchun zo'r ta'sir qiladi. Oddiygina gapingiz.